kasbkor qilaman degan inson o'sha qiladigan kasbini o'ziga yuqishini ham o'rgansin. Hozir pul topaman, boy bo'laman degan hammasi biznesman bo'laman deb uradi. Ishim chatoq bo'ldi, mana uncha qarzga kirib qoldim, umrim bo'yicha ham uzalmasam kerak. Bola chaqam boqolmayapman, u bo'ldi, bu bo'ldi deganlarni ha yaxshi. Otangizning kasbi nima edi? Ha, otam palon ishni qilar edi. Sizga ham o'rgatganmidi? Ha, o'rgatgandi. Nima balo, siz biznesmen bo'laman dedingizmi desangiz, ha deydi. U bunda qarab o'tursa, savdo tijorat qilayotgan odamlarning ishi yurishyapti. Birovdan eshitdi, palonchi palon yerga borib, mana uncha taxta olib kelgan ekan, bir vagon ustiga uncha qo'yib sotgan ekan, bir oyda 10 ming dollar foyda ko'ribdi desa, men ham xuddi shuna qilsam 10 ming ko'raman ekan dedi, ketadi. Taxta qayerda uni bilmaydi. Olib kelish yo'lini bilmaydi. Bozorda sotishni bilmaydi. Ishi rasvo bo'ladi, qarzga olgan puli ham yo'q bo'ladi, taxta ham yo'q, foyda ham yo'q, haligi qarzga olingan pul ham yo'q, omadim kelmayapti deb yuraveradi keyin. Undan ko'ra o'sha ota kasbingni qil. Oz bo'lsa ham sabr qil, qanoat qil. Ko'p topaman deb bir urinishda umr bo'yi to'lolmaydigan qarz bo'lib yurgandan ko'ra oz bo'lsa ham bolasoqayning oldida qorning to'q, ustining but, uying bor, ibodatingni qilib turibsan, shuni qilib yur. Ana o'sha omad senga. Ko'p odamlarning holati shu. Tijorat bo'ladimi, qandaydir boshqa narsa bo'ladimi, bu ham o'z-o'zidan bo'laradigan narsa emas. Hozir tijorati ko'p yurishib turgan odamlarni qarasangiz, ota-bobolari tojirlar bo'ladi. Kichkinaligidan ko'rib eshitgan yoki shu ishni o'qishini o'qigan, o'qib shahodat olgan, tushunadi, hisob-kitobni o'rniga qo'yadi. Tijoratni qayerdan qana qilib qilishni biladi. Tijoratchi ham har qanday tijorat qila olmaydi. Misol uchun meva bilan tijorat qilgan odam gazmol sot desang eplay olmaydi. Juda nozik yerlari bor. Oddiy misollarni keltirsa, bittasi bir yerga borsa, mosh sotyapti ekan. O'zini tanish odami juda qimmatga sotayotgani mush moshni. Yugurib kelibdi-da, bu ham palon yerga, uzoq joyga palonchi mosh olib borgan ekan, buni uncha foyda ko'ribdi. Deb u yoqdan qilibdi, bu yoqdan qilibdi, bu ham 5-10 qop moshni olib borsa, bozor to'la biz odamlar o'tirganimiz. Hamma bitta odamni ko'rib olib borgan, endi odamlar mosh olmayapti yo'ni odamni. Mana bu yil piyoz shunaqa bo'ldi. O'tgan yili piyoz qimmat bo'lgan, piyoz qimmat oldi, hamma ekib olgan piyozni. Yo'q, bunga sal ilmiy yondashish kerak. Aholi qancha, piyozga ajratilgan yer qancha, xo'p, kartoshkaga qancha, bunday maslahatlashib, shu dehqonlar ham o'zlari bir, demak, odamlarni, bolalarini o'qitib, bozorni o'rgatib, ishni rejalashtirishni, o'rnatishni yo'lga qo'yish kerak. O'tgan yili piyoz puli bo'libdi, hammamiz piyoz ekamiz deb, hamma piyoz ekib olib, kartoshka yo'q, sabzi yo'q. Hamma yo'qni piyoz bosib, ko'chaga tashab, chirib yotibdi hozir piyozlar. Bu ham kasbdagi xato. O'shilar hozir piyozining urug'ini, pulini topolmay qarz bo'lib qolib, xijolat bo'lib yuribdi. Qarasin buni axir. Tavakkaldan bo'lib bo'lmay, ko'r-ko'rona harakat qilish mutlaqo mumkin emas. Bu bizning dinimizga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, o'sha Alloh rizqini berib turibdimi? Ozmi, ko'pmi? Mana shu rizq berib turgan narsada sobit qadam bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarining hadislari bor. Agar Alloh subhanahu va taolo sizga bir sohada fath berib yo'l ochsa, o'shani mahkam tuting. Mahkam tuting, hatto o'zi o'zgarguncha ketavering. O'zingizcha tashlab ketmang. Bir ishni boshladingiz, ozmi ko'pmi foyda chiqdi. O'zingizga yetib turibdi, ha? Oilangizga yetib turibdi. Bo'lib turibdi. Shuni mahkam ushlang. Rasulullohning vasiyatlari shu. Ta'limotlari shu. Bu bo'lib turibdi-yu, palonchiginikidan ozda, men undan ham ko'p qilishim kerak degan gapni qilmaslik kerak. Allohga shukr shu yetib turibdi. Yana sadoqatli bo'laylik, inshaalloh yaxshi bo'ladi degan gap. Buni qilib, uni qilib, o'zini har tarafga ursa, nima? Haligi mashhur maqol bor, ikki kemaning boshini tutaman degan ish chatoq bo'ladi.
Nafi radıyallahu anh aytadılar, ben Şam'a, Mısır'a ticaret yuvarardım. Cüda köp fayda çıkardı. Bir Irak'a yam yuvaray, deyip yuvarudum, sermayemem çıkmadı. Olmadı. Anamız Ayşe radıyallahu anh'ını aldılar, gekirip anacan, ben Şam'a, Mısır'a ticaret yuvarardım, yakış fayda kurardım. Irak'a yem yubarsam, bana sermayemem çıkmayı turup da desem, bana ben Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan eşitken ben. Kim bir nerseden fayda tapsa şunu mahkem tutsun, başka yaka burulmasın degeller, deyip etkerler. Özünü toydurup durup da, Allah rızk verip durup düşündü. Özüge, ailesige, etrafıge bop durup da, yani kayakka varadı. Özüze aslında otakas bizge kaydın. O'zingiz qilib yaxshi bilgan hunaringiz bor ekan, shu hunaringizni qiling. Boshqa yoqqa o'zingizni urib, bir kunda paloncha topaman deganingiz bilan ish bo'lmaydi. Mana boshingizga tushib qopti, o'zi yetib qopti bu yog'a deyiladigan gaplar aytiladi. Mana shu holatlarni biz hamma mulohaza qilish kerak, o'rganish kerak. Mana o'tgan yili ijtimoiy odoblar degan kitob chiqdi. O'shunda kasb odobi degan alohida bir bob bor. Şunda ancha narsa kelgan. Odamlarimizni shu narsalarni o'rganishlari kerak, yo'lga qo'yishlari kerak. Ana shunda haridaqa omadsizman, palonman, pislonman deydigan holatlar inshaalloh kamayadi. Eng asosiy narsalardan biri haligi ustoz shogirdlik masalasi. Hamma kasbda ustoz shogird bo'lgan qatimda. Bo'lgan o'sha shogirdlar ustozining hurmat ehtiromini joyiga qo'ygan. O'shalarning duosini olib, o'zi yolg'iz ish boshlab baraka topgan. Hozir birovga shogird tushib, 2-3 marta, 2-3 oyda u narsani o'rganib olsa, 4-chi oyga men ketamanga tushib qoladi. Ha? Ha, men ishlayapman, ustoz menga o'zidan oz pul beryapti. Uni o'rniga o'zim borib qilsam ustozinikini ham o'zim olaman, o'zimnikini ham o'zim olaman deydi. Boradi, qiladi. Hali o'rganmagan narsasi, ya'ni yo'lga chiqsa, ro'porasiga chiqsa, tamam bilmay turaveradi nima qilishini. Azgina chidab yurganda ustoz buni ham unga o'rgatib qo'yar edi. Uni qilmaydi. Ana kasbni o'ziga yarasha odoblari bor, o'ziga yarasha talablari bor. Eng asosiysi haligi halollik, poklik. Birovni aldamaslik. Rasul akram alayhisalatu vasallam man g'ashshana falaysa minna deganlar. Kim bizni aldasa bizdan emas. Hozir shu kasb qilayotganlar ko'pchilik aldaydi odamlarni. Aldaydi. U tojirmi, ustami, yana boshqa kasb egasimi shu aldashni turli yo'llarini qilishadi. Meva sotayotganlar aldashadi odamlarni. Uzumni bozorga olib chiqishdan oldin bir kun tayiga suv quyib qo'ysa, butun suvni meva ichib oladi. Og'ir bo'ladi. Shuni aldam odamlarni olib borib sotishadi. Uzum 2 kundan keyin pirqi bo'lib qoladi, anaqa yumshab. Haligi suvni qo'shib pul qilib olishadi. Lekin o'zlariga yuqmaydi. Shu darajagacha borganki odamlar hayvonlarni qo'ylarini mana bu poychasidan yorib, nasosman puflab shirib oboradi bu. Bu yerini bog'lab qo'yadi. Alda u. Bu harom axir. Kasb egalari ham shu. Qilgan ishini metrini o'lchaydigan bo'lsa, uyni egasi bechora unaqa o'lchashni bilmaydi, aldashadi. Qo'shadi qancha narsani. Yolg'on gapiradi. Unaqa narsalar bo'lmas, o'shuning uchun baraka ko'tariladi. Shuning uchun noqulaylik tug'iladi. Mo'min musulmon odam rostgo'y bo'lib, halol pok sidqidildan mehnat qilib ishlasa Alloh baraka beradi, xayr beradi. Baraka shuki, u topgan puli million million bo'lib noli ko'payishi emas, o'ziga yuqishi, oilasiga yuqishi, afiyati bo'lishi, o'zi sog', bola chaqasi sog', hamma yog'i joyida. Ko'p masu yegani ham bor, kiygani ham bor, yetib turibdi. Bundan katta boylik yo'q. Harom harishini to'plab olgan, molini hisoblab oxiriga yeta olmaydi. O'zi kasal, bolasi chatoq,
narkoman bo'lib qolgan, u bo'lgan, bu bo'lgan. Bu ham ko'z o'ngimizda turibdi. Bunga ham qarashimiz kerak. Ana halollik, poklik, rizq Allohdan ekaniga to'la iymon keltirib, Allohning amrini qilyapman deb halol rizq talab qilish, uni isrof qilmaslik, birovga xiyonat qilmaslik kabi rizq odoblarini agar biz yo'lga qo'yadigan bo'lsak, hamma yoq baraka bo'ladi deganimiz. Baraka bo'ladi deganimiz haliga ehtimol moli dunyosi toshib qo'ygani joy topolmaydigan darajada bo'lmasu, lekin o'ziga yuqadi, oilasiga yuqadi, qarindosh urug'lariga yuqadi, o'zi sog'-salomat bo'ladi, ibodatini vaqtida qiladi, halol pok, hech narsadan xijolat bo'lmay, Allohning oldiga yorug' yuz bilan borishiga 100% ishonib kunini o'tkazadi. Mana shu haqiqatni biz bilib, shunga urinishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh oramizda omadsizman deganlar yo'q bo'ladi. Haliginaqa bir-birini aldash yo'qoladi. Hamma halol pok, go'zal va chiroyli yashab boradi.